Boksda Bahodir Jalolov, Hasanboy Do'smatov, futbolda Odil Ahmedov, MMA'da ise Nursulton Ro'ziboyev kabi nomlarni nafaqat O'zbekistonda, balki jahonda ham yaxshi tanishadi. Chunki yuqorida nomlari keltirilganlar avvalo sportdagi yaxshi natija olarak, shu bilan birga shaxsiy hayot va doimiy shov-shuvlar qurshovida yurishi bilan ham tanilgan. E'tiborlisi Odil Ahmedov, Bahodir Jalolov, Hasanboy Do'smatov, Nursulton Ro'ziboyev va Hasanboy Rahimovlar oilasidan yana bir nafardan vakil akalari tanlagan yo'ldan yurib sportda o'z omadini sinab ko'rishga qaror qilgan. Hozircha ukalaridan natijalar akalariniki kabi maqtanarli va salmoqli emas. Bu bir tarafdan yosh nuqtai nazari bilan bog'liq bo'lsa, bir tomondan shaxsiy xarakter va dunyo qarash bilan uyqash holat bo'lishi mumkin. Odil Ahmedov, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi vitse-prezidenti, Azim Ahmedov, Navbahor professional futbol klubi a'zosi. Odil Ahmedovning futbolchilik faoliyati bilan ko'pchilik yaxshi tanish. U O'zbekiston milliy terma jamoasini jahon chempionatiga olib chiqishni barcha futbolchilardan ko'proq xohlagandi. Maydon markazidagi ishonchli o'yini bilan nafaqat terma jamoada, balki o'zi o'ynagan o'zbek va xorij klublarida ham yetakchi bo'la olgandi. Odil Ahmedovning ukasi 31 yoshli Azim Ahmedov ham akasi singari yaxshi futbolchi bo'lishni maqsad qilib, katta futbolga dastlabki qadamlarini Namanganning Navbahor klubida tashlagan. Biroq Azim Ahmedovning faoliyati akasiniki kabi yorqin bo'lmadi. Uka 2016-yilda milliy terma jamoadan chaqiruv olgandi. Umumiy 10 ta bahsda milliy jamoa libosida ko'rinish bergan Azim Ahmedov 2 ta gol urishga muvaffaq bo'lgan. Faoliyatining aksar qismini Namangan klubida o'tkazgan. Hozirda ham Navbahor sharafini himoya qilmoqda. Azim Ahmedovning faoliyatini Odil Ahmedovning karyerasiga o'xshab yorqin bo'lmaganiga bir nechta sabablarni keltirish mumkin. Balki bunga futbolchining xarakteri sababdir. Ijtimoiy tarmoqlarda Azim Ahmedov hali bu futbolchi bilan tortishib ketdi, hali u futbolchi bilan kelishmay qoldi degan xabarlarga ko'p ko'zimiz tushadi. Misol uchun o'tgan yil 19-oktyabr kuni bo'lib o'tgan O'zbekiston Kubogi doirasida OKMK Navbahor o'yindagi epizod orqali ham Azim Ahmedov tarmoq foydalanuvchilari muhokamasida bo'ldi. Azim Ahmedov yaqin o'tmishda Odil Ahmedov bilan O'zbekiston milliy terma jamoasi sharafini munosib himoya qilgan, hozirda OKMKda to'p tepayotgan himoyachi Vitaliy Denisov bilan tortishib qoldi. Avvalo futbolni emotsiyalar, tortishuvlar va bahsli vaziyatlarsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Ba'zida asablarni jilovlash ham mushkul ishga aylanadi. Hozirda Namangan klubi Osiyo Chempionlar Ligasida ishtirok etmoqda. O'zbek futboli xilosmandlari esa Azim Ahmedov va u to'p tepadigan Navbahorning turnirda imkon qadar uzoqroqqa borishidan umidvor. Bahodir Jalolov Olimpiada chempioni, Samandar Jalolov O'zbekiston chempioni. Havaskor boksda barcha titullarni qo'lga kiritib bo'lgan Bahodir Jalolov hozirda e'tiborini profboksga qaratgan. 17 noyabr kuni Big O'zbek profboksdagi navbatdagi jangini afrikalik Chris Thompsonga qarshi o'tkazdi. Jang Toshkentdagi Humo arenada o'tkazildi va Big O'zbekning foydasiga hal bo'ldi. Bahodirning ukasi Samandar Jalolovning ham hozircha havaskor boksda qayd etayotgan natijalari chakki emas. 19 yoshli Samandar 75 kg vazn toifasida O'zbekiston chempioni hisoblanadi. Shuningdek, bir nechta xalqaro musobaqalarda ham sovrindor bo'lishga ulgurgan. Bugungi kunda O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya va sport universiteti talabasi hisoblangan Samandar Jalolovning hayotdagi kumiri shubhasiz akasi Bahodir Jalolov hisoblanadi. Hayotda ham, jangda ham xato qaror qabul qilsam, yutishim kerak bo'lganda mag'lubiyatga uchrasam, akamdan yaxshigina dakka eshitaman, deydi Samandar Jalolov. Kichik Jalolov o'tgan yili noyabr oyida o'tkazilgan kattalar o'rtasidagi O'zbekiston chempionatida ishtirok etib, g'oliblikni qo'lga kiritdi. E'tiborlisi, final janglarini arenadan kuzatib borgan Bahodir Jalolov ukasining jangiga kelganda tribunada ko'rinmay qoldi. O'ziga nisbatan ancha tajribali bo'lgan Shohshaxon Abdullayevga qarshi jang qilgan Samandar Jalolov chempionlikni qo'lga kiritdi. Chunki birinchi raunddan keyin Abdullayev bahsni davom ettirishni istamadi. Balki Bahodir Jalolov jigarining janglarini tomosha qila olmas, balki emotsiya va ehtiroslarini jilovlay olmas yoki jangni tomosha qilmaganining boshqa sabablari bordir. Xullas, Samandar Jalolov O'zbekiston chempioni va o'ylaymizki, u kelgusida kerak bo'lsa akasidan o'tadigan kuchli charm qo'lqop ustasi bo'lib yetishadi. Nursulton Ro'ziboyev UFC jangchisi Mashrabjon Ro'ziboyev turli MMA ligalarida janglar o'tkazgan. Turli MMA ligalaridagi faoliyatidan so'ng o'tgan yilning iyun oyiga kelib
Ro'ziboyevlarning kattasi, ya'ni Nursulton Ro'ziboyev dunyoning eng nufuzli MMA tashkiloti UFC bilan shartnoma imzoladi. Ro'ziboyevning tashkilotdagi debyuti ham juda omadli bo'ldi. U debyut jangida UFC Vegas 76 turniri doirasida braziliyalik Bruno Ferreira'ga qarshi oktagonga ko'tarilib, 1 daqiqa 20 soniyada raqibini mag'lub etdi. Ro'ziboyev UFC'daki ikkinchi jangini o'z vaqtida Mahmud Murodovni mag'lubiyatga uchratgan braziliyalik Caio Barallo'ga qarshi o'tkazishi kerak edi. Biroq o'zbekistonlik jangchi jarohati sabab Caio'ga qarshi oktagonga chiqmaydigan bo'ldi. Hozirga kelib Nursulton Ro'ziboyev jarohatidan forig' bo'lib, mashg'ulotlarga qaytgan. Nursulton Ro'ziboyevning 27 yoshli ukasi Mashrabjon Ro'ziboyev ham hozirgi kunda MMA'da faoliyat yuritib keladi. Nursulton Ro'ziboyevning qalampiruziga ma'lum qilishicha, avvallari Mashrabjon mashina tuzatish bilan shug'ullangan, lekin bir-bir MMA janglarida qatnashib turgan. MMA'chi bo'ladi deb o'ylamaganman-da, zerikib ustachilik qilardi, mashina tuzatardi. Zerikkan paytda urush ederdi, borib urushtirib kelaverardi-da endi uni. Endi vaqt o'tib, mana qilib kelib-kelib o'zi ham MMA'chi bo'lib, rekordlari ancha-muncha nimalari sportmenlarga yaxshi bo'lib, Hatto bir marta Nursulton Ro'ziboyevning biroz e'tiborsizligi tufayli Mashrabjonga Open FC musobaqasida jiddiy raqib duch kelib qolgan va Mashrabjon Ro'ziboyev og'ir mag'lubiyatni qabul qilib olgan. Kichik Ro'ziboyev MMA'dagi oxirgi jangini Qirg'izistonlik Nurjigit Qorayevga qarshi o'tkazib, texnik nokaut evaziga g'alabaga erishdi. Ma'lumot uchun Mashrabjon Ro'ziboyev shu vaqtga qadar MMA'da umumiy 20 ta jang o'tkazib, 17 tasida g'alaba qozongan. 3 ta jangda esa imkoniyatni boy bergan. Hasanboy Do'smatov olimpiada chempioni, Faryozbek Do'smatov bokschi. Xanjouda o'tkazilgan Osiyo o'yinlarida g'olib bo'lib, havaskor boksdagi titullari sonini to'liq ko'rinishga keltirgan Hasanboy Do'smatov o'tgan yili 6-noyabr kuni Rossiyaning Sochi shahrida professional boks kechasida ishtirok etdi. O'sha kuni Hasanboy Janubiy Afrika Respublikasi vakili Saifa Mandla Balleniga qarshi ringga ko'tarilib, g'alabaga erishdi. Hasanboyning 18 yoshli ukasi Faryozbek Do'smatov ham bugungi kunda boksda faoliyat olib bormoqda. Faryozbek 2022 yili dekabr oyida o'tkazilgan O'zbekiston chempionatining finaliga qadar yetib borib, o'zbek boks mutaxassislarining e'tiboriga tushdi. Qizig'i, o'sha O'zbekiston chempionatining final bahsida Faryozbek o'z akasiga qarshi ringga chiqishiga to'g'ri kelgandi, biroq keyinchalik musobaqa hakamlari Faryozbekni yarim final jangida taqiqlangan zarbalardan foydalangani uchun finaldan chetlatgandi. Agar mabodo Faryozbekka finalda qatnashishga ruxsat berilgan taqdirda ham Katta Do'smatov ukasiga qarshi ringga ko'tarilishni rad etgan bo'lardi. Bu haqda sportchining o'zi ommaviy axborot vositalariga bergan intervyularida aytib o'tgan. Hasanboy Rahimov erkin kurash bo'yicha Islom birdamligi o'yinlari sovrindori. Hasanboy Rahimov MMA jangchisi. Egizaklarning kattasi erkin kurashdagi faoliyati bilan yaxshigina tanilib ulgurgan. Hasanboy Rahimov o'tgan yili Qanchoq shahri mezbonlik qilgan Osiyo o'yinlarida ham ishtirok etdi, biroq bronza medali uchun bahsda imkoniyatni boy berdi. Shuningdek, Hasanboy Rahimov Tokio 2020 olimpiadasi ishtirokchisi sanaladi. U turli yillarda, turli yosh toifalarida Jahon va Osiyo chempionatlarida sovrindor bo'lgan. Hasanboy Rahimov esa 2021 yil Qoraqalpog'istonning Nukus shahrida o'tkazilgan MMA bo'yicha Markaziy Osiyo chempionatida g'olib bo'lib, sport ishqibozlari e'tiboriga tushgan. E'tiborlisi, o'sha chempionatda Hasanboy Rahimov ishtirok etib, 120 2 kg vazn toifasida chempion bo'lgan, Hasanboyga esa 93 kg'da teng keladigan raqib topilmagan. Ikkala sportchining ommaviy axborot vositalariga ma'lum qilishicha, o'sha turnirdagi g'alabadan keyin Rahimovlarga Jahon chempionatida ishtirok etish imkoniyati va'da qilingan. Biroq keyinchalik turli sabablarga ko'ra O'zbekiston MMA assotsiatsiyasi rahbariyatiga aloqador insonlardan biri va'dasida turmagan. Bu haqda Rahimovlarning o'zi ijtimoiy tarmoqlarda fikrini bildirib o'tgan. Chunki misolga kecha keldik, kelsa spiskada men ham yo'qman, Husan ham yo'q. Odamlar gapiradigan ham, gapidan ham qaytar ekanda aka. Endi biz bir nima deya olmaymiz, bu federatsiya hal qiladi kim ketadi. Lekin bizga va'da berilgan, sizlar ketasizlar, aniq sizlar borasizlar, 100% trenirovkani qilinglar, bo'shashmanglar degan. Keyin oradan qanchadir vaqt o'tdi, shunaqa gaplar eshitib qoldim. Urush zayaqada yo'q emas, uzi biz bormaymiz. Bizga nisbatan qilingan ishlardan so'ng endi O'zbekiston MMA assotsiatsiyasining turnirida ishtirok etmaymiz, deydi Hasanboy Rahimov.
Bundan keyin men qaytib Respublika Azia Mir uyar bo'lsa men chiqib ishtirok etmayman. Albatta iqtidorli sportchilarga qilingan adolatsizlik ularning sportdan ko'ngli sovishiga sabab bo'ladi. Bu esa o'zbek sporti rivoji uchun salbiy ta'sir qiladi. Kerakli xulosani biz emas, balki boshqa insonlar chiqarishi kerakdir. Qalampiruz o'zbek sportidagi barcha aka-ukalar, qarindoshlar mavzusiga yana qaytadi. Sahifalarimizga obuna bo'ling, salomat bo'ling.